بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى أسماء الحسنى güzel isimleri silsilasida olib borayotgan navbatdagi darsimiz. Bugun Alloh taoloning go'zal isimlaridan, Asmaul Husnodan Ar-Rafiq, muloyim, yumshoq, rahimlik, lutflik ma'nolariga dalolat qiladigan Ar-Rafiq ismini o'qigan bo'lamiz. Ar-Rifq, muloyimlik, yumshoqlik, lutf. Imom Buxoriy va Muslimning sahihlarida keltiriladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning zavjai mutohharalaridan Oisha roziyallohu anhodan. Oisha onamiz aytadilar: Yahudlardan bir toifa Rasulullohning huzuriga kelib, Assalomu alaykum deyishdi. Assam degani o'lim degani yoki zahar degani. Assalomu alaykum bo'lsa sizga tinchlik, salomatlik bo'lsin. Assalomu alaykum bo'lsa sizga o'lim bo'lsin. Demak, yahudlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Assalomu alaykum, sizlarga o'lim bo'lsin deyishdi. Oisha onamiz roziyallohu anha ularning so'zini tushunib qolib, va alaykumussalom va la'na, o'zingizlarga o'lim bo'lsin, la'nat bo'lsin deb turib qattiqlik qilibdi, qo'pol muomala qilibdi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Oisha onamizga qarab, mahlan ya Aisha, alayki bir rifq va iyyaki val unfa val fuhsh. Ey Oisha, sekinroq, qo'ponlik va fahshdan uzoq bo'ling dedilar. Men ya Rasululloh, nima deganini eshitmadingizmi? Ya'ni bizga o'lim tilayapti ular deganida payg'ambarimiz ularga va alaykum deb qo'ygandilar. Siz ham eshitdingizmi nima deganimni? Sizlarga ham deb qo'ydim. Ya'ni o'ziga yarasha javob berdi, lekin muloyimlik bilan, rifq bilan. Bugungi darsimiz muloyimlik haqida bo'ladi. Ana qadar muhtoj bo'lyapti shu zamonimizda muloyimlikka, birodarlar. Mashina minayotganda muloyimlikka ayniqsa muhtoj bo'lyapmiz. Boshqa joyda bilinmasa ham sal narsaga mo'p ketyapmiz, jazavamiz tutib ketyapti, jahlimiz chiqib ketyapti, psix bo'lib qolyapmiz. Nimadan? Muloyimlik yo'qligidan. Rasululloh yana dedilar: Ya Aisha, inna Alloh rafiqun yuhibbu rifqa, fayuti va yuti ala rifqi ma la yuti ala al-unf va ma la yuti ala ma siwa. Ey Aisha, albatta Alloh muloyim zot. U zot muloyimlikni yaxshi ko'radi va muloyimlik uchun qo'pollikka hamda undan boshqaga bermagan narsani beradi. Muloyimlikka Alloh taolo bergan narsani boshqa hech qaysi sifatga bermaydi. Qo'pollikka ham, undan boshqa sifatlarga ham. Alloh taoloning Ar-Rafiq ismi haqida suhbat qilamiz. Ar-Rafiq yumshoq, muloyim, mehribon, yumshoqlik bilan, mehribonlik bilan, lutf bilan muomala qilishlik degani. Ar-Rifq Alloh taoloning mana shu ismini uning ishlarida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bandalarga bo'lgan yumshoqligida, lutfida, mehribonligida. Mana Alloh taoloni mahluqotlarga Ar-Rafiq ekanligi, yumshoq, muloyim, marhamatli, lutf egasi ekanligiga dalillar. Mana yosh bolani tishi chiqadi. Sut tishi deyiladi. Keyin shu tish katta tishlar chiqadigan payt boshlanganda bitta-bitta tushishni boshlaydi. Bola shu tishlarni tushib ketayotganligini sezadimi? Biror-bir mashaqqat, og'riq his qiladimi? Hamelar o'tgansizlar o'sha etapdan. Sezganmisizlar? Yo'q. Endi qalib tushib ketadi. Oqatani orasida chaynalib, ajralib qoladi. Endi tish doktori sizni tishingizni olmoqchi bo'lsa, albatta ukol qilish kerak. Aks holda tishingizni sug'urayotganda nima bo'ladi? Mashaqqatga chidamaysiz azobiga. Endi o'sha yinani sayayotganda ham o'zi nima u? Mashaqqat. Lekin Alloh taoloning yumshoqligini, muloyimligini, lutfini ko'ringki, yosh bola sezmay ham qoladi. Nimani? Mana shu rifqga, yumshoqlikka dalil emasmi birodarlar?
va huva ma'akum, va u sizlar bilan birgadir. Alloh taolo doim biz bilan birga, o'zining yumshoqligi bilan, muloyimligi bilan. Qarang, havo yumshoq narsami? Yumshoq narsami? Yo qattiq narsami? Nima havo, qanaqa? Bu shunaqa yumshoqki, shunaqa muloyimki, borligini his qilmaysiz ham. Qarang, u qushni ham ko'taradi, yuzlagan tonna vazni bor, samolyotni ham ko'taradi. Mana hozir nafas olib o'tiribmiz, ichimizga havo kirib chiqib ketayotgandan bir mashaqqat his qilyapmizmi, yo'qmi? Mana shu Alloh taoloning bizga arrofiq, yumshoq, muloyim muomala qilishiga dalil. Tomog'ingizdan ovqat o'tganda silliq o'tib ketadi, lekin sezasiz. Xolisiz, lekin havoni sezamizmi? Va havoda siz bilan bizga yoqimli qilib qo'yganini qarang. Masalan, tutunni hidi sezim bo'ladi sirasi. Buningiz achib ketadi, ko'zingiz chiqib ketadi. Tasavvur qiling, havoda hammasi shundan bo'lganda. Alloh taoloning rifqidan, Alloh taoloning muloyimligidan. Mana Alloh taolo bandalariga yumshoq, muloyim muomala qiladi va o'zi ham bu narsani yaxshi ko'radi. Aroqni Alloh taolo harom qildi. Muloyimlik bilan, yumshoqlik bilan, lutf bilan. To'g'rimi? Darroq harom dedimi? Yo'q. 3ta oyat tushdi aroqni harom bo'lgunga qadar. Aroqda foyda ham bor, ziyon ham bor. Ziyoni foydasidan ko'proq dedi birinchi oyatda. Keyingi oyatda ey iymon keltirganlar namozga mast holatda yaqinlashmanglar dedi. Keyin Madinaga borgandan keyin harom qildi. Alloh birdaniga harom qilib qo'yishga qodir emasmidi? Qodir edi. Lekin mana shunday lutf bilan bizga yumshoqlik bilan muomala qilganligi Allohning arrofiq ekanligiga dalil bo'ladi. Ey Oyisha, albatta Alloh muloyimdir. U zot muloyimlikni yaxshi ko'radi va muloyimlik uchun qo'pollik hamda undan boshqaga bermagan narsani beradi. Musulmon kishini Robbisi Ar-Rofiq muloyim ekan. Demak, musulmon ham qanday bo'lish kerak? Muloyim bo'lishli kerak. Shuning uchun birodarlar, halim bo'lish, yumshoq muloyim bo'lishlik shunday bir ulug' sifatki, aytiladi, halim kishi nabiy bo'lishlikka yaqin bo'ladi. Kadal halimu an yakunu nabiyan. Halim kishi nabiy bo'lishlikka yaqin bo'ladi. Halimlik, yumshoqlik, muloyimlik birodarlar xulqlarning sayyida. Halimlik rifqdan, avf qilishlik rifqdan, mag'firat qilishlik, kechirishlik ham muloyimlikdan, rifqdan. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Alloh taoloning go'zal ismlari bor, bas unga ular bilan duo qilinglar. Masalan, biroz sizga ish buyuradi. Ko'mi tashib qo'y. Birodar, ko'mir tashib qo'yasizmi? Qaysinisi yoqadi? Qaysinisi yoqadi? Ar-rifq, muloyimlik, mu'minning sifati. Agar kishi o'zini mana shu sifat bilan sifatlay olsa, Robbisiga yaqin bo'lishi oson bo'ladi. Robbisiga yaqin bo'lgandan keyin duosi ijobat bo'lishi oson bo'ladi. Qaytaramiz. Muloyim bo'la olasiz, Allohga yaqin bo'lasiz. Allohga yaqin bo'lsangiz, duolaringiz ijobat bo'ladi. Chunki Alloh taolo ar-rofiq va har bitta ishda rifqni muloyimlikni yaxshi ko'radi. Masalan, bola tarbiyasida muloyim bo'lsangiz, ayolingiz bilan qiladigan muomalada muloyim bo'lsangiz, tijoratingizda muloyim bo'lsangiz. Demak, musulmon kishi mashina minishida ham muloyim bo'lish kerak, futbol o'ynashida ham muloyim bo'lish kerak, tijoratida ham, farzandlar bilan bo'lgan muomalasida ham muloyim. Ammo bu qiyin. Qiyin. Modomiki sizga duoingiz ijobat bo'lishga olib boradigan ekan bu mashina ish, demak bu ish oson bo'lmaydi. Ma'qulmi? Hech kim unga qo'pol muomala qilishini xohlamaydi. Ammo u hammaga xohlagan muomalasini nima qilsa, qilaversin. Mana shu insofsizlik bo'ladi. Insof nima desa, senga qanaqa muomala qilishlarini xohlaysan, sen ham shunaqa muomala qil, shu insof bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhudan, Rahimallohu abdan samhan ida ba'a, samhan ida ishtaro. Alloh rahmat qilsin bir bandani. Kim u banda? Sotganda ham olijanob kechirimli bo'lgan. Olganda ham olijanob kechirimli bo'lgan bandani. Sotayotganda ham muloyim, olayotganda ham muloyim bandani Alloh nima qilsin deyapti Rasululloh? Rahmat qilsin. Bu duo ketdi. Agar safarga chiqqan hamrohingiz siz bilan
chiqqan birodaringiz arrofiq, muloyim, yumshoq bo'lsa, mazza qilasiz. U nima qilmaydi? Og'ritmaydi sizga, tanqid qilavermaydi, injiqlik qilavermaydi, qo'pollik qilavermaydi, hisob-kitob qilavermaydi adabsiz. Nima uchun? U muloyim. Endi dag'al qo'pol odam bo'lsa-chi? Bu odam safaringizni mashaqqatga aylantirib yuboradi. Mo'min odam muloyim bo'ladi. O'zi boshqalarga ulfat bo'la oladi va boshqalarni ham o'ziga ulfat qila oladi. Juda ham vajni joy shu. O'ta muhim narsa. Ilmlimi, pullimi, mansablimi muhim emas. U odam o'zi ham boshqalarni ichiga kira oladi, qalbidan joy ola oladi, ulfat bo'la oladi va boshqalar ham unga yaqin bo'lishiga yo'l beradi. Bir odam bo'ladi, hamma qator yurgan bo'ladi, pul bo'lib qolsa yoki mansab qo'liga tegib qolsa nima bo'ladi? Endi kekayib qoladi-da, uni yaqiniga kela olmay qolasiz. Musulmon odamga yarashmaydi bu narsa. Alloh taoloning qaysi ismi, qaysi sifatini o'rganmaylik birodarlar, shu sifatdan, shu ismidan o'zimizga ulush olishimiz kerak. Masalan, Alloh taoloning Al-Afu, kechiruvchi degan ismi sifatini o'rganar ekanmiz, o'zimizga mana shu kechiruvchilik degan sifatdan paydo qilishimiz kerak. Alloh taolo o'zining ilmi bilan siz bilan biz bilan birga. Buni unutmasligimiz kerak. Biz birodarlar Allohni biz bilan ekanligini esdan chiqarmasdan doim turar ekanmiz, siz bilan bizda ihson degan sifat tarbiya topadi. Ya Rasululloh, ihson nima? Deb so'ralganida payg'ambarimiz javob berdilar: "An ta'budalloha ka'annaka tarohu. Fa in lam takun tarohu fa innahu yaraka." Allohga uni ko'rib turganingdek ibodat qilishing ihson. Allohga uni ko'rib turganingdek ibodat qilishing ihson. Endi garchi uni ko'ra olmayotgan bo'lsang ham, Alloh seni nima qilyapti? Ko'rib turib. Shu ko'rib turganini his qilishimiz kerak birodarlar. Kishi ko'zlagan maqsadiga yetishligi uchun birodarlar muloyim bo'lishlik kerak. Mana hozir aytdik-ku, ko'mirni tashib qo'y dedingiz, yoki ko'mir tashib qo'yasizmi dedingiz. Qaysini sizning maqsadingizga osonlik yetkazadi? Qo'pollikmi, muloyimlikmi? Muloyimlik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Oyisha roziyallohu anhodan ham bu hadis: "Innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu va la yunzau min shay'in illa shanahu." Yumshoqlik, muloyimlik qaysi ishda bo'lsa, shu yumshoqlik shu ishni go'zal qiladi. Va qaysi bir ishda, qaysi bir narsada yumshoqlik, muloyimlik yo'q bo'lsa, shu muloyimlikning yo'qligi bu ishni xunuk qiladi. Hozir aytayapmiz buyruq. Bitta buyruq, ikkinchisi ham buyruq. Bittasida yumshoqlik yo'q, ikkinchisida yumshoqlik bor. Shuning uchun birodarlar, nima ish qilsak ham muloyim, yumshoq bo'lish harakat qila olaylik. Bu zaiflikning belgisi emas. Ta'assuf odamlarda shunchasida andishani oti qo'rqoq bo'lib qolgan. Rioya qilsangiz, ko'niga og'ir botmasin desangiz, muloyimlik, yumshoqlik qilsangiz nima deb o'ylaydi buni? Zaiflik, qo'rqoqlik, ojizlik deb o'ylaydi. Bu tushunchalarimiz aynaganini qarang. Endi qattiq gapirsa, qo'pol gapirsa, ilmlikka o'xshab ko'rinadi. Ha? Birodalar, ud'u ila sabili robbiki bil hikmati val mau'izatil hasana. Robbini diniga hikmat bilan va chiroyli mau'iza bilan da'vat qilgin. Rasululloh halim bo'lganlar da'vatda ham, qo'pol dag'al bo'lmaganlar. Qarang. O'shani bizdan bo'lgan rivoyat qilingan hadisda yumshoqlik bor bo'lgan joydagi ishlar, so'zlar chiroyli bo'ladi. Yumshoqlik, muloyimlik bo'lmagan joydagi so'zlar va ishlar nima bo'ladi? Xunuk bo'ladi. Endi tanlash bizning ixtiyorimizda. Qalbi qattiq, dag'al inson bo'lmaslik kerak musulmon kishi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Habibul Haq. Odam bolasining eng afzali. Vahiy egasi. Alloh taoloning to'g'ridan-to'g'ri qo'llovi ostida turgan, rioyasi ostida turgan. So'zi shirin, surati go'zal birodarlar. Halim, kamtar, rahmli bo'lganlar. Mana shunday zotga Alloh taolo aytdi: "Fabima rahmati minallohi lintalahum va law kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam atrofida odamlar jamlangan. Rasululloh bilan bir marta muomala qilgan odam u zotga asir bo'lgan qalbi. Alloh taolo nima deyapti? Ey Muhammad alayhisalom, Alloh tomonidan bo'lgan bir marhamat sababli atrofingizdagilarga muloyim bo'ldingiz. Agar qo'pol, qattiqdil bo'lganingizda edi, albatta atrofingizdan tarqalib ketgan bo'lar edi. Qarang, payg'ambarimiz atrofida odamlarni jamlanishiga sabab nima bo'ldi? Mansabimi? Quvvatimi? Yo'q birodarlar.
u zotning xulqi, u zotning halimligi, muloyimligi. Muloyim bo'lsak, odamlar atrofimizda jamlanadi. Qo'pol, dag'al bo'lsak, odamlar atrofimizdan tarqab qochadi. Bilingki, bir odam atrofida odamlar davomiy suratda jamlanib to'planyaptimi? Bu halimlikdir. Belgisi to'g'ri yo'l tanlanganligini belgisi. Qani endi, bu ustiga vahiy kelib turgan, Allohni to'g'ridan to'g'ri rioyasida turgan kishiga Alloh taolo aytayapti. Muloyim bo'lganligi uchun atrofida odam jamlandi. Endi Rasululloh muloyim bo'lish kerak ekan atrofida odam jamlanish uchun. Endi biz qanaqa bo'lishimiz kerak? Biz vahiy egasi emasmiz. Biz Alloh taolo mohtayotgani yo'q. Demak, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam atrofida sahobalarni jamlanishiga sabab u zotning quvvati, mansabi, puli bo'lmagan, balki xulqi va muloyimligi bo'lgan. Payg'ambarimiz aytadilar: "Fa innalloha yuhibbu rifqa fil amri kullihi." Bas albatta Alloh taolo har bir ishda muloyimlikni yaxshi ko'radi. Da'vat muloyim bo'lish kerak. Odamlar bilan qilayotgan tijoratdagi muomala muloyim bo'lish kerak. Sport bilan shug'lanishlik muloyim bo'lishlik kerak. Bu albatta musulmonga aytilayotgan narsa. Endi kelib qolganda nima qilasiz? Kelib qolganda ham muloyim bo'lasiz. Agar kelib qolganda qaytara olmasdan tepib yoki bo'lmasa baqir ekan bo'lsangiz, demak, kamchilik qancha ekan hali? Hali ko'p ekan. Shuning uchun birodarlar, uyimizga kirayotganda muloyimlik bilan assalomu alaykum deb kiraylik. Toki bu payg'ambarimizning sunnati shayton qayerda qolsin? Tashqarida qolsin. Mana shu hadis birodarlar hayotimizdagi muhim hadislardan bo'lishligi kerak. Muloyimlik bor uyda mehr muhabbat bo'ladi. Ha? Bunday xonadonda ulg'aygan bolalar birodarlar nafsiy jihatdan komil bo'lib o'sadi. Er xotin bir-biriga muloyim bilan muomala qilar ekan, bolalarga ham bu narsa albatta yuqadi. Endi shu muloyimlik bo'lmasa-chi? Ar-rifq. Yumshoqlik bo'lmasa-chi? Baqir-chaqir, qo'pol muomala. Albatta bunaqa xonadonda o'sgan odamni bolani qalbida bo'yiga yumshoqlik degan narsa, uns degan narsa yo'qroq bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo maqtovga loyiq sifatlarini maqtab va innaka la ala xulqin azim. Albatta siz go'zal xulq ustadirsiz dedi. Ar-rafiq. Mana shu so'zning ma'nolari. Ar-rafiq muloyim, latif, lutf ko'rsatuvchi degan ma'no bor. Alloh taolo bandalarga muloyim, ularga lutf ko'rsatadi. Mana endi Alloh taoloning bizga bo'lgan lutflarini bir qator sanab chiqamiz. Bilganimizcha. Alloh taolo siz bilan bizga yaqin. Biz o'ylagandan ko'ra yaqinroq. Mana shu bo'yin tomirimizdan ko'ra bizga yaqinroq. Hatto o'y xayollarimizdan ko'ra bizga yaqinroq. Faqat bu narsani esimizdan chiqarib qo'yamiz gohida. Har qanday odam bolasiga ishi tushib borsangiz, xizmat qilsa haqini oladi. Yurist bo'ladimi, tish doktor bo'ladimi, yo'q usta bo'ladimi, qilgan ishiga haqini oladi. Va bu to'g'ri. Odamlar o'rtasida bo'ladigan muomala shunday. Lekin Alloh taolo bizga shuncha bir lutf marhamatini, ihsonini to'kib qo'yib turib, yumshoqligini ko'rsatib qo'yib turib, bizdan haq olmaydi. Qarang, lutfi. Ovqat aynigan bo'lsa, burningiz uni aynigani bildiradi-da, yedirmaydi. Allohning lutfimi shu? Endi aynigan ovqatni yeb qo'ygan bo'lsangiz, hidini bilmasdan, oshqozoningiz uni chiqarib olishligi Alloh taolaning lutfimi? Agar aynigan ovqat oshqozondan chiqmasdan u yoqqa o'tib ketsa nima bo'ladi, bilasiz? Yurib ketayotgan paytda ko'zi uyquga kelsa, tavozun degan, koordinatsiya degan jihoz ishga tushadi-da, darrov cho'chib uyg'onib ketasiz. Deya ketib, mag'rib ketasiz, uxlayapsizlar ayrimlaringlar hozir mana. Devorga suyanganlar uxlab qolmanglar, toratlar ketib qoladi. Bu yerdagilar uxlayveringlar. Siz yiqilib tushmasanglar bo'ldi. Qarang, Allohning marhamati shu. Yon boshlaganingizda cho'chib uyg'onib ketasiz. Alloh taolaning marhamati. Soqotib kelsangiz, ichingizda mana shu sovuqni tashqariga chiqaradigan jihoz ishga tushadi. Isib kelsangiz nima bo'lasiz? Terlaysiz. Ajib, mana shu terlashimiz badanda sovishiga xizmat qilar ekan. Shu suv tomchilari badanimizdagi suv shu haroratni o'ziga tortar ekan. Kim berdi buni? Alloh taolaning lutfidanmi? Alloh taolaning rifqidanmi? Uxlaganimizda birodarlar, biz o'ylab ham qo'ymaymiz. Kahf surasini tafsirini o'tganimizda eslaysizlar-a? Va nuqallibuhum zatal yamini va zatal shimal va kalbuhum basitun bidiray bil wasit. Ular uxlar ekan biz ularni o'ng va chap tomoniga og'darib turamiz dedi. Nima uchun desa, inson uxlayotganda
bir tomonni bosib yotar ekan, og'ir shu yoqqa tushganligi uchun qon kelishi qiyin bo'ladi, ezilib turgani uchun. Agar shu holatda qolib ketsa nima bo'ladi aytamangacha odam? Bo'ladi ba'zida. Menda uxlab qolgansiz, ertaman tursangiz, qo'lda nima qilib bo'lmaydi? Qatib qopti deysiz. Nimaga desa, o'sha to'ntarilmay qolgansiz-da. O'zi biqiniz ikkinchi tomonga yon boshlagingiz kelyaptimi? Demak, signal ketyapti miyaga. To'ntarilma. Endi uxlayotganda inson o'chadimi? Lekin miya odamni uyg'otmasdan turib to'ntarib qo'yadi bu tomonga. Necha marta to'ntariladi bir kechada odam bolasi? 30 martadan ko'proq ontarilib to'ntariladi. Sezasizlarmi shuni? Bu ham Alloh taoloning bizga lutfimi? Alloh taoloning muloyimligimi birodarlar? Sanasak birodarlar, Alloh taoloning ne'matini sanab tugata olmaymiz. Demak, Alloh taolo bizga ar-rafiq muloyim ekan. Jasadimiz yaratishda bizga qilayotgan muomalalarida. Ana birodarlar, tahorat olamiz-a, maza qilamiz. Tahorat oladigan a'zolarimiz, tez-tez yuvilib turish kerak bo'lgan a'zolarimizdagi asab tolalari unchalik sezgirmas. Ammo belingizga o'sha tahorat qilayotganingizdagi muzli suvni belingizga qo'ysin, nima bo'lasiz? Seskanib ketasizmi? Mana shu ham Alloh taolaning rifqi muloyimligi lutfidan emasmi? Agar betingizni yuvganingizda xuddi qorningizga suv quyganda seskanadigan qilib qo'yganda nima bo'lardi ahvolimiz? Birodarlar, Alloh taolo bizga ar-rafiq, muloyim, yumshoq, lutf ko'rsatuvchi bo'lgan zot. Albatta, mana shunday bo'lishda hikmat katta. Birodarlar, mana bu chig'anog'imiz. Chig'anoq bo'lmaganda hayotimiz nima bo'lardi? Shu somsani qana qilib yerdingiz? Birodarlar, ikkala chig'anog'imiz bukilmaganida qana qilib ovqat yerdik? Allohning bizga yumshoqligi, lutfi, karami shunday ko'pki, sanasak oxir yetkaza olmaymiz. Tarvuz birodarlar yerda o'sadi. Olma daraxtda o'sadi. Endi agar tarvuz daraxt ustida o'sganda nima bo'lardi? Alloh taolo katta bo'lgan mevalarni yerda turadigan qildi. Osh qovog'ida, qovunida, tarvuzida. Endi mayda bo'lgan mevalarni daraxtga chiqarib qo'ydi. Endi undan ham ajib guruch yoki bug'doyni olinglarda. Bug'doyda bitta boshog'ida 100 dona. Alloh taolo bandalarga lutf ko'rsatganidan, ar-rafiq bo'lganidan, mehribon bo'lganidan bir uzganingizda 100 dona don uzasiz. Agar ular ham olmani singari, tarvuz singari donalab o'sganida, bizning tilda shtushni o'sganida nima bo'lardi holimiz? Birodarlar, Robbimiz siz bilan bizga yumshoq, muloyim, lutf egasi. Robbimiz siz bilan bizga ar-rafiq bo'lgan zot. Alloh latif, Alloh ar-rafiq. Mo'min ham shunday bo'lishi kerak. Boshqalarga ulfat bo'ladi, boshqalar ham unga ulfat bo'ladi. Birodarlariga lutf bilan muomala qiladi, yumshoqlik bilan nasihat qiladi va mana shu narsa uni boshqalardan ajratib turadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, bu hadis Abu Dovuddan, Ibn Mojadan: "Man yuhromur rifqa yuhromul xoyra kulla." Man yuhromur rifqa yuhromil xoyra. Kim yumshoqlikdan, muloyimlikdan mahrum bo'lgan bo'lsa, hamma yaxshilikdan mahrum bo'pti. Qarang-da, payg'ambarimizning sahobalarga yumshoq bo'lganligini rahmat deyapti. Demak, yumshoq bo'lgan odamning ustida Allohning rahmati bor. Dag'al, qo'pol bo'lgan odamning ustida Alloh taolaning rahmati yo'q. Nafs ilmini ulamolar xabar berishi, psixologlar xabar berishcha, bolasini suymasdan qo'pollik bilan emizgan ayolning bolasi qalbi qattiq bo'lib uyg'oyadi. Keyinchalik onasini qiynaydi bunday bo'ldi. Endi onasini shu sutini emishlik davrida unga qilgan muomala albatta uni shaxsiyatiga ta'sir qiladi. Endi mehr, shafqat, muhabbat, lutf bor uyda uyg'ongan bola bunaqa bo'lmaydi. Hatto aytiladiki, onaning qornidagi homila agar u xohlangan homila bo'lsa, sezar ekan. Xohlanmagan homila bo'lsa, buni ham sezar ekan. Agar xohlangan homila bo'lsa, homiladorligi oson bo'ladi, u ko'zi yorishi onasini oson bo'ladi. Agar xohlanmagan homila bo'lsa, ko'tarib yurishi ham mashaqqatli bo'ladi va ko'zi yorishi, dunyoga kelib uni tug'ishligi ham mashaqqatli bo'ladi. Shuning uchun birodarlar, musulmon kishi Alloh taoloning ar-rafiq ismidan o'ziga ulush nasib olishligi kerak bo'ladi. Ey Oyisha, dedilar Rasululloh, albatta Alloh muloyimdir. U zot muloyimlikni yaxshi ko'radi va muloyimlik uchun qo'pollikka hamda undan boshqaga bermagan narsani beradi. Imom Muslim rivoyati. Inshaalloh, Alloh taoloning ar-rafiq ismi haqidagi
darsimizni keyingi juma davom etkizgan bo'lamiz. Aqulu qavli hada va astagfirullohi li va lakum.